Do'stlar, hozir video qo'ydim. Mana, kim birinchi tomosha qilar ekan, do'stlar. 1 daqiqa oldin qo'yganman. Mana yozib turgan tomoshalar nolta, 2 minut oldin qo'yganman. Ochiq, hamma yoq ochiq. Mana, mana kirganinglarda ana shunaqa joylarda chiqaveradi, do'stlar. Amir Shieldniki chiqqan, mana. Shunga bitta layk bosib, kommentariyalarga kirib, bombalashib tashlaymiz, do'stlar. Smayliklarni bombalab tashlaymiz, kommentariyalarni ham. Подписка larni ham bosib tashlaymiz, do'stlar. Mana, sizga eng zo'r videolarni chiqaradi. Почти 39 ta obunachisi bo'libdi. Молодец, do'stlar. Videolarni ham, do'stlar, поддержка qilib tashlanglar. Do'stlar, videolargacha olgan Minecraft. Sizlar ko'rasizlar. Endi kirdi. Evet, do'stlar. Ammo xato yozib qo'ygan endi. Endi birinchi sinfga chiqdi yaqinda. Shuning uchun bilmaysizlar. O'zim ukam. San montajyorli videolar Salom, do'stlar. Undan keyin montajyorli videolar chiqishga beraman. Salom, do'stlar. Mana Salom, do'stlar. Mana salom. Kanalga kirasizlar. Mana bitta Salom. reklama qilyapti deb o'zimizni yoniga kiramiz. 50 ta obunachi. 4 marta ko'rildi уже, do'stlar. Lekin shunga yarasha layk bosmagan. Do'stlar, mana to'rtta. Lekin o'shanga yarasha layklar bosing, mana 50 ta, 20 mingta 400 ta odam bizani, 20 ming 400 ta odam bizani tomosha qiladi, do'stlar. Lekin o'shalardan 50 tanasi obuna bo'lgan, 291 tasi layk bosgan, 96 tasi komment, yettitasi ular. Judayam yomon, o'sha 20 ming 400 ta odam a, lekin o'shanga yarasha 50 ta layk yomon degani. Azizlar, shuning uchun подписка larni yemay bosib tashlanglar, do'stlar. Ana yangi yangi kirishlar tashlaymiz, do'stlar. Hamma yoq video. Mana Mister Beast kanaliga 390 millionta obunachisi bor. Mana obuna bo'lib qo'ying, qo'y. Do'stlar, Husanov rasmi hamma yoqda portlab turibdi. Shomurodov ham bor. Do'stlar, mana shu kanalga Salom, do'stlar. obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar.